davriy sistema va davriy qonun 49 test ruscha to'plamda qirq sakkizinchiga to'g'ri keladi Xo'p, yadro reaksiyasiga bog'liq test ekan bir yuz o'n yemirilishidan demak radi elementi yemirilishidan hosil bo'lar ekan radon elementi radonga davriy sistemaga qaraydigan bo'lsak 86 oltinchi element radi bo'lsa 88 sakkizinchi element demak radi sakson sakkiz radon sakson olti massalar berilgan ikki yuz yigirma olti radon ikki yuz yigirma ikki ikki yuz yigirma olti radi zarracha hosil bo'lyapti noma'lum zarrachani zaryadini topishimiz mumkin sakson sakkizdan sakson oltini ayradigan bo'lsak ikkiga teng bo'lishi kerak ikki yuz yigirma oltidan ikki yuz yigirma ikkini ayradigan bo'lsak to'rtga teng bo'lishi kerak massasi bu demak alfa zarracha noma'lum zarracha ikkiyu to'rt mana shu olingan alfa zarrachani sakson foizi alyuminiy bilan ta'sirlashgan alyuminiy plyus alfa zarracha q4 demak bu yerdagi yadro reaksiyasidan kremniy va

kremniyni o'ttiz izotopi hosil bo'lishi kerak Xo'p. qancha gram kremniy hosil bo'ladi deb so'rayapti reaksiyadan birinchi bo'lib bu yerda chiqqan alfa zarrachani topib olishim kerak mana bu reaksiyadan 113 mg o'n radi berilgan mana bu reaksiya bo'yicha 226, mana 226 yuz yigirma olti radidan alfa hosil bo'lyapti yoki milligrammidan milligram aytaylik 226 mg radidan 4 mg alfa zarracha hosil bo'ladi reaksiya tenglamasi bo'yicha 4 mg. shu reaksiya tenglamani boshqacha rang bilan ifodalaymiz proporsiyasi ya'ni 226 mg dan bu yerda 4 mg hosil bo'lyapti endi uh, masala shartida berilgan milligram esa 113 mg. 113 mg masala sharti bo'yicha ishtirok etgan tenglama bo'yicha 226 mg dan 4 mg bizga berilgan shart bo'yicha 113 mg va bundan proporsiya orqali hisoblaydigan bo'lsak 2 mg chiqadi 2 mg. demak alfa zarracha 2 mg hosil bo'lgan bu reaksiya bo'yicha qaraydigan bo'lsak 27 mg alyuminiy bilan 4 mg alfa ishtirok etadi va 30 mg kremni hosil bo'ladi tenglama bo'yicha 2 mg bu yerda bor va 2 mg dan qancha hosil bo'lishini hisoblashimiz mumkin bu yerda chiqadi 15 mg. 15 mg kremni. lekin bu yerdagi hamma alfa zarracha reaksiyada ishtirok etmagan agar 15 mg chiqardi 100% hamma alfa zarrachalar reaksiya ishtirok etgandi lekin bizga aytyaptiki alfa zarrachalarni 80% ishtirok etgan deb 80 foizini topamiz demak buni sakson foizi demak 12 ikki milligram chiqadi o'n ikki milligramm endi lekin biz gramni topishimiz kerak ekan milligramdan grammga o'tish uchun mingga bo'lib qo'yish kerak yoki uh, bo'lmasam 12 ikki ko'paytirilgan 10 usti minus uch deb yozishimiz kifoya 10 usti minus uch bu mingga bo'linganini bildiradi hop uni usti o'n ko'paytirilgan uni 3 degan javob yo'q demak buni yana o'zgartirish kiritsak bo'ladi 12 ikki emas bir qilsak bo'ladi buni agar 1.2 qiladigan bo'lsak mana buni vergulini bitta oldinga surishimiz kerak uni 2 bo'lish kerak Xo'p, xullas sonlarni standart ko'rinishga keltirish matematikadan agar bunga tushunmaydigan bo'lsangiz matematikada mana shu mavzuni o'qib qo'yishni maslahat beraman bir butun 2 uni minus ikki degan javob bo'ladi a variant